Assalomu alaykum. 9-sinf yakuniy imtihon savollarining 3-qismiga keldik, ya'ni algebra ifodalar mavzusiga. Ya'ni shu mavzudan misollarimizni davom qildiramiz. Demak, birinchi a kvadrat qo'shilgan 6a minus a qo'shilgan 2 ning cos kvadrati. Soddalashtirishimiz kerak va a ning o'rniga minus 3 ni qo'yib hisoblashimiz kerak ekan. Mayli. Oldin soddalashtirib olsak. A kvadrat qo'shilgan 6a minus a plus 2 ning cos kvadrati qisqa ko'paytirish formulasi yordamida ochadigan bo'lsak, a kvadrat qo'shilgan 4a qo'shilgan 4 hosil bo'ladi. Davom qildiramiz. Demak, a kvadrat qo'shilgan 6a minus bo'yicha cos ochadigan bo'lsak, minus a kvadrat minus 4a va minus 4 hosil bo'ladi. Bu yerda a kvadratlarni qisqartirsak, soddalashtirsak 6 dan 4 ni ayiramiz, 2 ta ayrilgan 4 hosil bo'ladi ekan. Endi esa a ning o'rniga minus 3 ni qo'yib hisoblasak yetarli. 2 ko'paytirilgan a ning o'rniga minus 3 ni qo'ysak, 2 ko'paytirilgan minus 3 ayrilgan 4. Demak, minus 6 minus 4. To'g'ri javob minus 10 ga teng chiqadi. Keyingi ikkinchi misol. 2a kvadrat ayrilgan 6a, a ayrilgan 3, ayrilgan 4a qo'shilgan 8 ekan. Bu yerda ifodani soddalashtirishimiz kerak va a ning o'rniga 4 ni qo'yib hisoblashimiz kerak ekan. Suratidan cosning tashqarisiga 2a ni chiqaradigan bo'lsak, a minus 3 hosil bo'ladi. Mahrajda ham a minus 3 bor. Minus 4a qo'shilgan 8. A minus 3 ni qisqartiradigan bo'lsak, 2 ta ayrilgan 4a qo'shilgan 8. 2 tadan 4 tani ayirsak, minus 2a qo'shilgan 8 hosil bo'ladi. Endi a ning o'rniga 4 ni qo'ysak yetarli. Minus 2 ko'paytirilgan 4 qo'shilgan 8. Demak, minus 8 qo'shilgan 8. Natijamiz 0 ga teng. Davom qildiramiz. Keyingi 3-misol. Demak, a minus 3 ning cos kvadrati ayrilgan a ko'paytirilgan a minus 3. Ifodani soddalashtiring. A ning qiymati bu yerda minus 4 ga teng deyilgan. Demak, qisqa ko'paytirish formulasi yordamida ochadigan bo'lsak, a kvadrat ayrilgan 6a qo'shilgan 9. Buni ham ochadigan bo'lsak, minus a kvadrat qo'shilgan 3a hosil bo'ladi. Bu yerda a kvadratlar qisqartirsak, demak, minus 6a qo'shilgan 3amiz minus 3a qo'shilgan 9 hosil bo'ladi ekan. Demak, o'rniga qo'yib hisoblaydigan bo'lsak, minus 3 ko'paytirilgan a ning o'rniga minus 4 ni qo'yadigan bo'lsak, qo'shilgan 9. Demak, 12 qo'shilgan 9, to'g'ri javob bu yerda 21 ga teng. Keyingi 4-misol. Demak, 2 taning kubi ayrilgan 4a kvadrat. Bu yerda cos shart emas. Mahrajida esa yana a kvadrat minus 7ta qo'shilgan 3 ekan. Bu yerda a ning qiymati 3 ga teng. Demak, soddalashtirsak suratidan bu yerda a kvadratning o'zini chiqarib qo'ysak ham yetarli. Demak, 2 ayrilgan 4 hosil bo'ladi. Mahrajda esa yana a kvadrat ayrilgan 7ta qo'shilgan 3. A kvadratlarni qisqartirsak, 2 ayrilgan 4 ayrilgan 7ta qo'shilgan 3. Soddalashtirsak, 2 dan 7 tani ayirsak, minus 5a minus 4 qo'shilgan 3imiz esa minus 1 ga teng. Va 3 ni qo'yadigan bo'lsak, minus 5 ko'paytirilgan 3 ayrilgan 1. Bu minus 16 hosil bo'ladi. To'g'ri javob. Davom qildiramiz. Keyingi 5-chi
Demek a minus 4 a minus 3 minus a kvadrat qo'shilgan 2ta. A'ning qiymati bu yerda minus 2 ga teng. Demak, ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirishdan ikkitasini ko'paytirib oladigan bo'lsak, a ga ko'paytiramiz. A kvadrat. A ni minus 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, minus 3a minus 4a va plus 12. Ayrilgan a kvadrat qo'shilgan 2ta. A kvadratlarni qisqartirsak. Demak, bu yerda minus 3a minus 4a minus 7a minus 7 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak, minus 5a qo'shilgan 12 hosil bo'ladi. Minus 5 ko'paytgan a ning o'rniga minus 2 tani qo'shsak, qo'shilgan 12. Demak, 10 qo'shilgan 12 bu 22 ga teng. Davom qildiramiz. Keyingi 6-chi. Demak, a kvadrat a minus 2 4 taqsim a minus 2 minus 5a qo'shilgan 2 ta. A ning qiymati demak 3 ekan. Bu yerda ikkitasining maxraji ham bir xil. Mana bu ikkita maxraj ham bir xil. Shuning hisobiga biz uni yozishimiz mumkin. Maxrajlari bir xil, suratlari bu yerda ayriladi. Minus 5a qo'shilgan 2. Va surati tayyor qisqa ko'paytirish formulasi a minus 2 a plus 2. Maxraji esa yana a minus 2 minus 5a qo'shilgan 2. A minus 2 larni qisqartiradigan bo'lsak, a qo'shilgan 2 minus 5a qo'shilgan 2. Demak, a dan 5a ni ayirsak minus 4a qo'shilgan 4. A ning o'rniga biz 3 ni qo'yadigan bo'lsak, minus 4 ko'paytirilgan 3 qo'shilgan 4. Demak, minus 12 qo'shilgan 4. Bu minus 8 ga teng. Davom qildiramiz. Keyingi 7-chi. Demak, a minus 5 a plus 5 minus a ko'paytirilgan a minus 4. Ifodani soddalashtiring va a teng minus 5 da qiymatini topishimiz kerak. A teng minus 5. Demak, bu yerda tayyor qisqa ko'paytirish formulasi. Bu yozgan ifodamiz a kvadrat minus 5 ning kvadrati, ya'ni 25 ga teng. Buni qolsin yozadigan bo'lsak, minus a kvadrat qo'shilgan 4a. A kvadratlarni qisqartirsak, bizga 4a ayrilgan 25 hosil bo'ladi. Endi a ning o'rniga biz minus 5 qo'yadigan bo'lsak, ayrilgan 25, demak, minus 20 ayrilgan 25 bu minus 45 ga teng. Davom qildiramiz. Keyingi 8-chi. Demak, 8-chi misolda a kvadrat a qo'shilgan 1 ko'paytirilgan 3a qo'shilgan 3 maxrajda a ayrilgan 8. Bu yerda a ning qiymati demak bunda ham 3 ga teng ekan. Demak, a kvadrat a qo'shilgan 1 ko'paytirilgan, bu yerda 3 ning kaos tashqarisiga chiqaradigan bo'lsak, 3 a qo'shilgan 1 maxrajda minus a minus 8. A plus 1 larni qisqartirsak, bittani qisqartirsak, bizda natijamiz bu yerda a qoldi, bu yerda 3 qoldi. Demak, 3a ayrilgan 8. 3a dan a ni ayiradigan bo'lsak, 2a ayrilgan 8. Endi a ni o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak, 2 ko'paytirgan 3 ayrilgan 8. Demak, 6 ayrilgan 8 bu minus 2 ga teng chiqadi. Davom qildiramiz. Keyingi 9-chi. To'qqizinchi misolda a kvadrat qo'shilgan 4a ayrilgan a qo'shilgan 3 ning kaos kvadrati teng
a kvadrat qo'shilgan 4a minus qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha a kvadrat qo'shilgan 6a qo'shilgan 9 a kvadrat qo'shilgan 4a minus a kvadrat minus 6a minus 9. Demak, a kvadratlarni qisqartirsak 4adan 6tani ayirsak minus 2ta ayrilgan 9 minus 2 ko'paytirilgan, bu yerda 9-misolda ayni qiymati minus 2 ekan. Minus 2 ko'paytirilgan minus 2 qo'shilgan 9 ayrilgan 9. Demak, 4 ayrilgan 9 bu minus 5 ga teng. To'g'ri javob bu yerda minus 5. Davom qildiramiz. Keyingi 10-misol. 2a kvadrat qo'shilgan 8a mahrajda a qo'shilgan 4 minus 5a qo'shilgan 2. Bu yerda a ning qiymati 3 ga teng ekan. A ning qiymati 3 ga teng. Demak, suratidan 2 tani chiqaradigan bo'lsak, a qo'shilgan 4 mahrajida ham a qo'shilgan 4 ayrilgan 5a qo'shilgan 2. A qo'shilgan 4 tani qisqartirsak 2 ta ayrilgan 5 ta qo'shilgan 2. Demak, 2 tadan 3 ta 5 tani ayirsak minus 3 ta qo'shilgan 2. Minus 3 ko'paytgan a ning o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak qo'shilgan 2. Minus 9 qo'shilgan 2, to'g'ri javob minus 7 ga teng. Keyingi 11-misol. A minus 4 ning cos kvadrati ayrilgan a ko'paytirilgan a minus 6. A teng minus 3 ta hisoblashimiz kerak. A kvadrat ayrilgan 8a qo'shilgan 16 qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha minus a kvadrat qo'shilgan 6a. A kvadratlarni qisqartirsak minus 8a qo'shilgan 6a minus 2ta qo'shilgan 16. Demak, minus 2 ko'paytirilgan a ning o'rniga minus 3 qo'yadigan bo'lsak qo'shilgan 16. 6 qo'shilgan 16, demak bu 22 ga teng. To'g'ri javob 22. Keyingi 12-misol. Demak, suratida 2 ta a ning kubi qo'shilgan 10 ta a kvadrat mahrajida ham a kvadrat ayrilgan 5a qo'shilgan 4. Bu yerda a ning qiymati 5 ga teng ekan. Mayli, suratidan cos tashqarisiga a kvadratning o'zini chiqaramiz. A kvadratni chiqaradigan bo'lsak 2 ta qo'shilgan 10 hosil bo'ladi. Mahrajda ham a kvadrat bor. Minus 5a qo'shilgan 4. A kvadratlarni qisqartirsak hosil bo'ladi 2 ta qo'shilgan 10 ayrilgan 5a qo'shilgan 4. Demak, soddalashtirsak minus 3a 10 ga 4 ni qo'shsak qo'shilgan 14. A ning o'rniga 5 qo'yamiz. Minus 3 ko'paytgan 5 qo'shilgan 14. Minus 15 qo'shilgan 14 bu minus 1 ga teng. To'g'ri javob minus 1. Davom qildiramiz. Keyingi 13. 13. A minus 5 ko'paytirilgan a qo'shilgan 3 minus a kvadrat qo'shilgan 4a. A teng minus 2. Demak, qavsatadigan bo'lsak a kvadrat qo'shilgan 3ta a ayrilgan 5ta a ayrilgan 15 ayrilgan a kvadrat qo'shilgan 4a. A kvadratlarni qisqartiradigan bo'lsak 3 taga 5 tani ayirsak minus 2 ta qo'shilgan 4ta bilan 2 taning o'zi hosil bo'ladi. Ayrilgan 15 teng 2 ko'paytirilgan a ning o'rniga minus 2 ni qo'yadigan bo'lsak minus 15 teng
minus 4 minus 15 minus 19 to'g'ri savol. O'n to'rtinchi misol. Demak, 14 ta a kvadrat mahrajda a qo'shilgan 3 minus 9 mahrajda a qo'shilgan 3 ayrilgan a qo'shilgan 5. Bu yerda a ning qiymati 10 ga teng ekan. Demak, a kvadrat minus 9 mahrajlari bir xil. Suratlarni ayirdik. Minus a qo'shilgan 5. Qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha yozadigan bo'lsak, a minus 3 ko'paytirgan a plus 3 a qo'shilgan 3 minus a qo'shilgan 5. A plus 3 ni qisqartiradigan bo'lsak, a minus 3 minus a qo'shilgan 5. Demak, a lari ham qisqaradi. Bu yerda javob 2 bo'ladi, ya'ni a ga bog'liq emas. Davom qildiramiz. Keyingi 15-misol. A minus 4 ko'paytirilgan a plus 4 minus a ko'paytirilgan a minus 6. Va bu yerda a ning qiymati minus 3 ga teng. Demak, qisqa ko'paytirish formulasida yoyadigan bo'lsak, a kvadrat minus 16 minus a kvadrat qo'shilgan 6. A kvadratlarni qisqartiradigan bo'lsak, bizda 6 minus 16 hosil bo'lgan. Demak, 6 ko'paytirilgan a o'rniga minus 3 qo'yadigan bo'lsak, ayrilgan 16, bu esa minus 18 minus 16. Bu esa minus 34 ga teng. Keyingi oxirgi misol 16-misol. Demak, a kvadrat a qo'shilgan 5 ko'paytirilgan 2 ta qo'shilgan 10 mahrajda a minus 4 a qo'shilgan 5. Bu yerda a ning qiymati 4 ga teng ekan. Mayli, a kvadrat a qo'shilgan 5 ko'paytirilgan mana bu yerdan 2 ni chiqaradigan bo'lsak, suratidan a qo'shilgan 5 hosil bo'ladi. Mahrajda ham a bor. Endi soddalashtiradigan bo'lsak, a qo'shilgan 5 lari bitta qisqaradi. Umumiy hisobda 2 ta a qoladi faqatgina. Minus 4 a qo'shilgan 5. Bu esa minus 2 a qo'shilgan 5 ga teng bo'ladi. A ning o'rniga 4 ni qo'yadigan bo'lsak, minus 2 ko'paytirilgan 4 qo'shilgan 5. Minus 8 qo'shilgan 5, bu qiymat minus 3 ga teng chiqadi. Demak, bu 3-misollar edi. Hammaga rahmat.